davriy sistema va davriy qonun 39 test qaysi element atomining ikkinchi iyo'llanish energiyasi eng katta Xo'p. a variantda berilgan natriy demak natriy berilgan 1s2 s 2 2 s 2 2 p 6 demak 3 s 1 bu natriyga to'g'ri keladi davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak mana natriy uch s bir bo'lishi kerak ho'p natriydan agar bitta elektron chiqarib tashlaydigan bo'lsak mana bu uchinchi tashqi qavatdan chiqib ketadi va ikkinchi elektron ichki qavatdan chiqib ketishi kerak mana bu ikki pdan ichki qavatdagi elektronlarni chiqarishga juda katta energiya sarflanadi demak b javobga qaraymiz demak magniyga magniyga qaraydigan bo'lsak xuddi shu natriyni yonida joylashgan bu yerda magniyda bir s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 elektron konfiguratsiya va ikkita elektron bemalol chiqib keta oladi tashqi qavatdan katta qiyinchiliklarsiz va magniy plyus ikki ioni bor magniy ikki bor lekin natriy plu bor natriy 2 plyus yo'q ya'ni nima uchun buni ikkinchi elektronni chiqarib yuborish ichki qavatdan juda yam katta energiya bilan chiqarib bi yuboriladi shu sababli demak tashqi qavatdagi elektron qolmagandan keyin ko'pincha element boshqa demak elektron chiqarib yubormaydi magniyda tashqi qavatda ikkita elektron bor qiynalmasdan tashqi qavatdagi elektronlarni chiqarish mumkin alyuminiyda demak alyюминиy ham o'sha magniyni yonidagi element unda 3 ta elektron bor tashqi qavatda demak алюминий bir s 2 2 s 2 ikki p 6 3 s 2 3 p 1 demak bu yerda de ko'rib turibmiz ta elektron bor bemalol mana shu uchalasini chiqarib alyюминий 3+ ni hosil qilishi mumkin 3-chi elektronni ham chiqarib yuborishi mumkin alyuminiy demak ikkinchi yo'llanish energiyasi degani bu ikkinchi ruh elektron uchun degan. ho'p qiynalmasdan alyuminiy ham chiqarib yuborishi mumkin elektronni demak ruhga qaraymiz endi demak ruh berilgan ruhni elektron konfiguratsiyasiga e'tibor beramiz demak 4 davrdagi 10 d element bu yerda 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 6 4 s 2 3 d 10 tashqi qavatda tashqi qavati bu uchun 4 va 3 d hisoblanadi demak bu qavatdan to'rtsdan birinchi ikkita elektronni chiqarib yuborishi mumkin va o'shanda ruh ikki plyusni hosil qilishi mumkin qiynalmasdan ruh ham xuddi shunday tashqi qavatda ikkita elektron bor chunki buni demak bu yerda eng katta yo'lanish energiya ikkinchi yo'llanish energiya natriyda bo'ladi natriyda -de bo'ladi demak birinchidan yadroga yaqin bo'lgan qavatdan elektronni chiqarib yuborish eng qiyin bu yerda agar qaraydigan bo'lsak natriy bitta elektronni chiqarib yuborgandan keyin ikki p qoladi ho'p magniyda ikkita elektron ham uhsn chiqadi demak bunda uch p dan va uchsdan chiqadi alyuminiyda ruhda esa to'rt s va uch dan demak yadroga yaqin bo'lgan qavatdan elektron chiqishi mumkin faqat natriydan mana bu yerda ikkinchi elektron faqat ikki dan demak eng qiyin mana shu ikki dan elektronni chiqarish natriy uchun eng katta ionlanish energiya deb qabul qilishimiz kerak bu yerda demak javob natriy bo'ladi